Mahallalar jamiyatda tinchlik, totuvlik, o'zaro hurmat, mehr-oqibat va hamjihatlik muhitini mustahkamlash, milliy urf-odat va qadriyatlarni asrab-avaylovchi xalqimizga eng yaqin ijtimoiy tuzilma hisoblanadi. So'nggi yillarda mamlakatimizda dunyoda o'xshashi bo'lmagan mazkur tizimni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'rta Chirchiq tumanida joylashgan mahallalardan birining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Mavzuni Dilobar Xoliqova davom ettiradi. Ko'rib turgan ushbu binoingiz O'rta Chirchiq tumanida joylashgan Burgalik mahalla fuqarolar yig'inining zamonaviy binosi. Bugun mazkur binoning ochilish marosimiga O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi respublika boshqaruvi raisi Dilshod Usmonov tashrif buyurdi va so'zga chiqdi. Mahallamiz boshimizni ishonchlandi. Mahalla fuqarolar yig'in raisi kim bo'lishi kerak? Islohatchi bo'lishi kerak. Shuningdek, bugungi tadbirda respublika va viloyatning mutasaddi rahbarlari tomonidan 22 shahar va tumanlardagi bir qancha mahalla idoralariga zamonaviy moddiy texnikalar topshirildi. Hozirgi mana shu tadbirda butun mahallalarga, mana endi qurilishi bitayotgan, o'z binosiga ega bo'layotgan mahallalarga Respublika xayriya jamoat fondi tomonidan, homiylar tomonidan bir texnikalar, kompyuterlar sovg'a etildi. Bu sovg'alar bizning kelajakda ishimizda fuqarolarning murojaatlari ustida ishlashga bizga bir qulay zamin yaratadi. Bundan biz xursandmiz. Narimonning ko'zlariga qarab turib, bugun uning xursandchilikdan quvonayotganini payqash qiyin emas, chunki u ham bugungi e'tibordan chetda qolmadi. Men ismim Narimon, men 10 yoshman, 4-chi sinfga o'tganman. Men velosiped berishdi, yozda mazza qilib uchaman. Rahmat. Bugungi tadbirda Narimon kabi boquvchisini yo'qotgan yana bir qancha bolakaylarga sovg'alar, shuningdek imkoniyati cheklangan fuqarolarga nogironlik aravachalari, ayollar daftarida turuvchi xotin-qizlarga esa tikuv mashinalari tarqatildi. O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi respublika boshqaruvi hamda Toshkent viloyati mahalla xayriya jamoat fondi hamkorligida nizomiy vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida bugun mana Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani Qapal mahallasida, Yangi yil tumanida Chirchiq shahrining Iftixor mahallasida xuddi shunday tadbirlar bo'lib, u mahallalarga ham mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan mebel jamlanmalari, kompyuter jihozlari taqdim etildi. Vatan ichra vatan hisoblanmish mahalla tizimida olib borilayotgan bu kabi ijobiy ishlar esa xalqimiz ahliga faqatgina quvonch baxsh etadi.